Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar. Mana bugungi darvozamiz Andijon viloyati Paxtaobod tumanida. Xudo xolasa, listlar ikkilik kazirolari bilan. Ko'rsatavering, ukaxonim. Bu hayitdek pechat darvozamiz 280 ga 3. Pullar 5 million, xudo xolasa. Hurmatda yog'i quruq ko'ring. Xuddi qilib qilamiz, aytamiz. Bo'ldi, telefon qilamiz. Mashinani qo'ygan yo'q. Mana qo'yib ko'rasiz. Hammer kraskalar Devu emas. Devu ham sepib beraveramiz, xudo xolasa. Hammer sepyapmiz, xudo xolasa, kraskalarda hozir ayni paytda. Hey!